Ziyod galaktika bor. O'sha galaktikalar biri bu bizniki Somon yo'li. Somon yo'lini ichida bilmayman necha ming yo necha million ehtimol quyosh sistemasi bor. Bittasi shu siz bilan biz yashaydigan quyosh sistemasi. Shuni ichida sakkizta sayyora bormi? Eng kichkinalardan biri Yer. Yerda 230 ta davlat bor. O'shani bittasi O'zbekiston. O'zbekistonda 207 ta tuman shahar bor. Shuni bittasi sizni tumaningiz yo sizni shaharingiz. Unda o'rtacha 170 ming odam yashaydi. Shuni bittasi siz. Sizni bor yo'qligingiz bu dunyoda nimani o'zgartiradi? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Sizdagi qiymat nima? Bu biz soladigan uchastkami, biz minib yurgan mashinamizmi, kiyimimizmi, nimamizga kibr qilyapmiz o'zi? Ishoning, tarixda shunaqa boy odamlar o'tgan. Tillalari yashiringan xonalarni kalitini ko'tarib yuradigan 40 ta tuya bo'lardi deyishadi. Voy, belimiz chiqib ketadi agar boylik bilan bellashadigan bo'lsak. Men boylikka ko'ngil qo'yish kerak degani emas. Men avvalo nima eng qiymatli ekanligini tushunib olaylik demoqchiman. Hozir boylikka qaytib kelamiz. Ya'ni bu sizni ruhiyatingiz. Hozir shu 6 milliarddan kelyapmiz. Ulamolar dunyoni ikkiga bo'lishgan ekanda. Dunyoyi kabir, dunyoyi sag'ir deydi. Hozirgi zamonaviy tilda makro olam va mikro olam deymiz. Eng qiziq narsa aytaymi? Bizni o'rab turgan shu 6 milliard galaktika bu dunyoyi sag'ir hisoblanadi, ya'ni kichkina olam. Unda katta olam qayerda desa, bu sizni ichki dunyoyingiz. Ya'ni qalb. Insonni sizni ko'nglingizdan kechirib turgan kechinmalaringiz, ruhiyatingiz. Bu 6 milliard galaktika, yulduzlar u hammasini yig'ib olib kelgan taqdirda ham qiymat jihatdan sizni qalbingizdan ulug' bo'lmaydi.